ayollarga xos masalalar kitobida soch turmaklash haqida so'z yurita turib muallif buning makruhligini aytgan namoz o'qiyotganda sochni tepaga qaratib yig'ib bo'lmaydi faqat o'rish va orqaga tashlab olish mumkin deyilgan agar uzun soch bo'lsa unda uni o'rsa ham ro'molning tagidan chiqib qoladi asosan namoz o'qiyotganda sochni turmaklash to'g'risida ketmoqda ma'lumki namoz o'qiyotgan har bir inson butun vujudi tanasi a'zolari bilan alloh subhanahu va taologa ibodat qilish ilojini boricha butun a'zolarini qiblaga yo'naltirishi kerak sochni turmaklaganda o'sha ma'no teskari holatga sochni teskari qilib qaytarilgan tarafi teskari holatga o'tib qolishi ma'nosidan makruh deyilgan ya'niki yaxshi ko'rilmagan narsa hisoblanadi hadis shariflarda bor imom hasan roziyallohu anhu sochlarini ana shunaqa qaytarib olib turmaklab olib namoz o'qiyotganlarida sahobalardan biri borib yechib pastga tushirib qo'yganlar va payg'ambarimiz alayhisalotu vassalom mana shu narsani tavsiya qilganlarini aytganlar endi bu yerdagi sochni uzun bo'lib qolganda ro'molni tagidan chiqib qoladiku uyog'i nima bo'ladi deyishlik nihoyatda qiziq nahotki shuni chorasini ko'rishni imkoni bo'lmasa kattaroq ro'mol o'rashi mumkin yoki sochini bir yo'li olib turib ko'ylagini ichidan uzun qilib tushirib olishi mumkin ya'ni uzun sochni bekitib namoz o'qish juda mushkul birovga savol berib undan javob kutib keyin qiladigan ish darajasidagi og'ir ish emas bu narsa hammasi bor ro'molni tagidan chiqayotgan bo'lsa ro'molni uzunrog'ini sochni yopadiganini o'rash kerak bo'ladi yo bo'lmasa haligindek kiyib turgan kiyimni ichidan tushirib orilsa ko'ylakmidi yoki ba'zi bir uzun choponga o'xshagan narsalarmidi albatta soch bekiladi bunda hech qanaqa qiyinchilik yo'q buni ustiga yana qo'shimcha tarzda aytib o'tmoqchimizki alhamdulillah mana ko'pchilik namoz o'qib boryapti e, xususan mana qizlarimiz singillarimiz opalarimiz onalarimiz ayollarimiz ham namoz o'qishga juda yaxshi bir harakatda bo'lib turibdilar ana shu jarayon e, davomida mana shu namoz kiyimlarini ham yaxshilash go'zallashtirish shariatning talablariga to'liq javob beradigan qilishga harakatda bo'lishimiz kerak erkaklar ham ayollar ham misol uchun ko'pgina musulmon o'lkalarda bizga o'xshagan e, musulmon xalqlarda mana shu ma'noda o'zlarini kiyim ma'nosidagi tushunchalari o'zgarib shu kiyimni tikadigan chevarlari ustalari shu namozga alohida bir mos qiladigan chiroyli ko'rsatadigan e, ana shunaqa bekitadigan joylarini yaxshilab bekitadigan kiyimlar qilish holatlari bor e, namoz o'qiyotganda ayollar kiyib o'qisalar nihoyatda bir e, bemalollik bilan o'zlarini ko'ngillari to'lib o'qiydigan darajaga tayyorlangan alohida maxsus kiyimlar bor mana shu kiyimlar haqida bizlarni e, ayollarimiz xonimlarimiz ham o'ylashlari hech bo'lmasa o'sha boshqa xalqlardan ko'rganlaridan nusxa olishlari e, namozni alohida ehtimol bilan o'qishga harakat qilishlari e, juda matlub yaxshi bir holat bo'ladi alloh subhanahu va taolo qur'oni karimda azbillahi minah shaytonir rojim <huzu> degan har bir masjidda ziynatingizni tuting buni tafsirida ulamolar aytadiki namozda go'zal kiyimlarni kiying degan tushuncha ham bor shuning uchun salaf solihlardan -sa ba'zilari o'zlari oddiy holatlarda yoki to'y to'lqinga kiyadigan kiyimlaridan ham chiroyliroq qilib eng go'zal kiyimlarini namoz o'qishga olib qo'yar ekanlar har namoz o'qiganda o'sha go'zal kiyimlarini kiyib o'qib man yuqoridagi hudu ziynatakum anda kulli masjidin oyatiga amal qildim deb allohga yani shukrlar qilib yurar ekanlar ana shunaqa narsalarni bizlar ham tushunib hayotimizga tadbiq qilib borishimiz kerak